Demak, endi mana bu variantimizni tahlilini boshlaymiz. Ko'rdim javoblaringda ko'pchilik mana bu artikl masalalarini ham xato qilgan, bilmayman ko'rmisizlar, garangmisizlar yo undan battarmi? Oddiy o'tilgan narsaga, misol uchun mathematics bu fan nomi degan, fan nomidan chiqqan artikl kelmaydi. Z qo'ysanglar ham tushunardim. Ayrimlari javob, C javob qo'ygansa, noaniq artikl. Umuman qoidaga to'g'ri kelmaydi. Bizda to'g'ri javob to'g'ri javobimiz demak D bo'ladi. Fan nomlari oldida hech qanaqa artikl ishlatilmaydi. Umid qilaman bu artikl mavzusini o'tganimizda aytgandim yaxshi. Demak, matematika o'sha maktabda yaxshi o'qitiladi deb mana passive voice bergan ko'rib turibsizlar. Keyingi savol. I can't stand wearing shoes without socks. Bu umumiy bu. Demak, oyoq kiyimni nasklarsiz kiyolmayman deyapti. To'g'rimi? Paypoqlarsiz. Umumiy ma'no. Qaysi oyoq kiyim, qaysi paypoq aniq emas. Shuning uchun ham ko'plikda kiygan, o'shaning uchun biz B javob olamiz. I can stand degani masdan turolmayman, ya'ni kiymasdan turolmayman bo'lsangiz degan ma'noda beriladi. Keyingi savol. I was walking towards the station on a Saturday morning. Demak, bir shanba kuni ertalab vokzal tomonga qarab ketayotgandim. At this early hour there wasn't traffic and there weren't many people inside. Xo'p, traffic sanalmaydi. Yo'l harakati sanalmaydi. Buni sanashning iloji yo'q. O'shaning uchun ham u yerda ko'p traffic yo'q edi deb bo'lish kerak, to'g'rimi? Qarang, chiqarib tashlang. Traffic sanalmaydi. Many bilan few chiqib ketadi. Bular sanalmagan otlar uchun beriladi. Elot bo'lish uchun ofi bo'lish kerak otdan oldin kelsa, noto'g'ri. Demak, bizda mashq qolyapti. Va ko'p traffic yo'q edi va odam ham ko'p emas edi. Demak, in our team knows him. Xo'p, buni tanlash uchun siz oldin yaxshi e'tibor bering. Komandamizdagi mana yerda kesim birlikda turibdi. Knows ko'ryapsizmi? Demak, boshda kelgan narsa ham birlikda bo'lishi kerak. All'da o'zi kelmaydi. Oldin keyin noun kelishi kerak. All people, all players ga o'xshagan. All thatdan keyin yana all that people kelishi kerak, misol uchun. Mana bundan keyin ko'plik kesim keladi. Bizda to'g'ri javob demak B bo'ladi. Everyone, someone bo'ladi. Hammasi kesim birlikda bo'ladi. Demak, komandamizdagi hamma uni taniydi debdi. 65. The exam we passed yesterday was of all degan ibora bor. Bu hammasidan is всех deyiladi. Ya'ni это было самый misol uchun тяжелый yoki легкий deydi. Is всех deydi. Mana bu hammasidan ham eng degan sifat orttirma darajasi kerak. Mana sifatning orttirma darajasi demak C javobda. Eng osoni bo'ldi degan ma'no beradi. Ya'ni umuman qiyin bo'lmadi degan ma'no beradi. Mana bu superlativda orttirma darajani signal so'zi. Misol uchun u deydi hammamizdan ham eng aqllimiz degan ma'noda shunaqa of all degan ishlatiladi. Oflik birikma. Keyingi savol. I can't understand him. Uni tushunolmayman. He doesn't speak very. Demak, bu yerda u juda ham aniq gapirmaydi degan narsa kerak. Very bor joyda bunaqa most, more degan so'zda ishlatilmaydi. Sifat darajasi kelmaydi bu yerda. Ya'ni superlative comparative kelmaydi. Demak, B bilan C chiqib ketdi. Undan tashqari bu yerda ish harakat ketyapti, to'g'rimi? Speak ish harakat, demak gapirmoq, nima qilmoq. Ish harakat bilan bilasizlar ravish, ya'ni adverb keladi. Adverb esa bizda mana bu A javob. Lo'qin speak more slowly, speak clearly deydi. Ly qo'shilgan harf, demak bu ravish deyiladi. Demak, bizga glagol bilan bilasiz narechia kerak, ya'ni ravish, adverb kerak bo'ladi. O'shaning to'g'ri javob A bo'ladi. U unchalik ham aniq gapirmaydi debdi. Xo'p, some pictures to be developed. Are they ready? Xo'p, aydan keyin has kelmaydi, timboli fe'l birinchi shaklida kelmaydi hasdan keyin. Past simple bor ekan bu yerda, keyin present continuous bor ekan. Men bir qancha rasmlarni chiqarish uchun tashlab ketgandim. Ular tayyormi degan ma'no. Demak, bizda iloji bo'lsa present perfect olamiz, chunki natijasi hozir chiqib turishi kerak. Chunki men tashlagan rasmni qachon tashlak, vaqti eslatilgani yo'q. Shuning uchun ham present perfect. Va u ish harakati hali tugamagan, chunki rasmlar hali chiqarilmagan yoki tayyor bo'lishi mumkin, lekin men o'shaning uchun hozir kelib turibman. Shuning uchun ham bu yerda present perfect olamiz. By the time we reached the store, mana by the time bor ekan. By the time bilasizmi aytganman, gacha degani, do degani edi. Misol uchun aytiladiki, by the time aytganman yo future perfect kelishi kerak yoki past perfect kelishi kerak degan ikkita zamon bilan keladi. Gap ish harakat o'tgan zamonda, mana past simple demak yo past perfect bo'lishi kerak, to'g'rimi? Demak, biz do'konga yetib borgunimizgacha mahsulotlarning yarmini u sotib olibdi allaqachon. Mana to'g'ri javob past perfect. By the time ko'rsanglar yo future perfect yo past perfect kelishi kerak.
We reachedga qarab bitta past simple turibdi, shuning uchun bu yoq past perfect bo'ladi. Agar bu present simple bo'lganda bu future perfect bo'lardi. 69-savol. The travel agent recommends us to go bo'ladi. Chunki recommenddan keyin agar mana bunaqa to'ldiruvchi kelsa, to'liq fe'l ketadi. Agar us kelmasa, ing gerundiy ketadi, qolganini chiqarib tashlaylar. Yana qaytaraman, us bo'lgani uchun o'rtada to'ldiruvchi objekt turgani uchun demak bunda C javob, ya'ni to'liq infinitiv keladi. Agar us bo'lmaganda going bo'lardi, ing bo'lardi. The chief manager, demak bir balo me, I didn't really mean that. Demak, главный menejer meni tushunmagan bo'lsa kerak deyapti. I didn't really mean that. Men bu narsani nazarda tutmagandim. Demak, bizda tushunmagan bo'lsa kerak. Demak, misunderstood demak neправильно понять degani yoki men noto'g'ri tushunmoq degan ma'noni beradi. Shu degani tushunmagan bo'lsa kerak degan to'g'ri, lekin bu maslahatni beradi bu. Noto'g'ri tushunmagan bo'lsa kerak. Bu yerda bizga ehtimolni beryapti, to'g'rimi? Bu maslahat. Bu yerda ham noto'g'ri tushunmagan bo'lishi mumkin, 50-50. Must have misunderstood. To'g'ri tushungan bo'lishi mumkin, noto'g'ri tushungan bo'lishi mumkin deyapti. Ought to bu borjida bilan shudan bor chiqib ketadi. A javob, D javob chiqib ketadi. Bu yerda demak aniq nima deydi haligi 50-50% ko'proq 50-50 bo'lganda might ishlatsak yaxshi bo'lardi bu yerda, lekin kodam kerak emas. Noto'g'ri tushuna olgan bo'lsa kerak degan ma'no beryapti. Hozir bitta bizda bilasiz, must bu ehtimollikni ham bildirardi. 100% ehtimollik. Chunki uni jahli chiqqan, nimadir bo'lgan. Shuning uchun mana bu gapga e'tibor bersanglar, men bunaqa demoqchi emasdim deyapti. Demak, jahli chiqqan bo'lsa kerak. Noto'g'ri tushungan bo'lsa kerak deydi. To'g'ri javob C. Monica told us that Jeremy had gone away. Monica aytdiki bizga Jeremy deyapti, allaqachon ketganini. Demak, yakshanba kungacha, gacha degan so'z kerak. Duringdan keyin noun keladi. Sundaylar kelmaydi. Unless degani gacha degani. Bundan keyin subject plus verb keladi. While degani bundan keyin subject plus verb faqat mobayn davomida. Demak, gacha mana bu javob bo'ladi. Boshqasi to'g'ri kelmaydi. The weather was rainy. We stayed at home. Xo'p, since degani bu yerda chunki sababli degan ma'noni beradi. Because of degani bu yerda tufayli deyiladi. Tufayli. Because ham chunki degani, потому что deydi. Since ham потому что degan ma'noni beradi. Because of degani misol uchun из-за, благодаря degan ma'noni beradi ko'proq. Lekin ko'proq nimadir tufayli desanglar, bundan keyin noun kelish kerak. Bu yerda subject plus verb turibdi. Demak, B javob chiqib ketadi. Ob-havo yomg'irlaydi, shuning uchun biz uyda qoldik. Birdamda to'g'ri javob sovuq bo'ladi. Shunday ekan, shuning uchun biz uyda qoldik. To'g'ri javob sovuq. Bu yerda demak, mana bu javobga qarasangiz, u bizning jiyanimiz deyapti, to'g'rimi? Demak, kim u deb so'ragan. O'shaning uchun who is she deb beramiz. Xo'p, 74-savol. The decision won't be made till later. Demak, qaror debdi, kechgacha hali qaror qabul qilinmaydi. Shunday emasmi? Want bu future simple, to'g'rimi? Agar bu yog'i negativ bo'lsa tag questionda, bu yog'i pozitivda qaytish kerak. Demak, decision buni olmoshi it bo'ladi, to'g'rimi? Negativ pozitiv bo'lsa agar mana will it bo'lib qaytadi bu yoqqa. O'sha yordamchi fe'l bu yoqqa pozitiv bo'lib qaytadi va decision it olmoshi bilan almashtiriladi. Chunki u degani. Xo'p, mana direct dars speech bor ekan. Please do as I say. Iltimos aytganimdek bajar deb u menga yalindi degan ekan. U yalindi menga. Bu buyruq gap, to'g'rimi? Buyruq gap bo'lgandan keyin to bilan qaytish kerak. Bilasiz, pozitiv buyruqlar imperativ to bilan qaytadi. Mana bu yerda bitta to, ikkita to bor ekan. He begged me to do as I said. Endi as I said bo'lmaydi, chunki u menga aytdiki, u aytganidek qilishim kerak ekan. Bitta olmosh noto'g'ri. Mana bu noto'g'ri olmosh mana bu. Neto tushib qolgan. Shuning uchun mana bu javob bo'ladi. U aytdiki menga, u yalindiki, işte u aytganidek qilishim kerak ekan degan ma'noda olmosh ham o'zgaradi. Keyingisi. If Julie bu present, bu if'li gap ko'rib turibsiz. Demak, ikkinchi qismda would plus fe'li birinchi shakli bor, bilasiz, to'g'rimi? Demak, if dan keyin bizga past simple kerak bo'ladi mana. If dan keyin past simple, keyin bu yog'i would fe'li birinchi shakli. Lekin present meaning. Ma'nosi presentda bo'ladi. Agar Julie shokoladni yoqtirganda, unga biroz bergan bo'lardi. Demak, yoqtirmas ekan. 77. Bu ham if'li gap bo'lib turibdi. If dan keyin past simple ketyapti, to'g'rimi?
Past simple. Bu yerda esa demak would fe'li birinchi shakli bo'lishi kerak o'zidan. It would be good if I knew how to use this DVD player. Xuddi mana tepadagi formulaga tushadi. Faqat o'rni almashgan. If'lik gap bu yoqqa o'tgan, bu yoqqa o'tgan mana. E'tibor bering. Agar qanday foydalanishni bilgan DVD playerdan yaxshi ish bo'lgan bo'lardi deyapti. Aytasizlar, это было бы хорошо degan ma'noda. The task I would got bu I had got ekan, bu had bo'ladi. Chunki bu fe'l uchinchi shakli bo'lgan ekan, bu had bo'ladi. Bu past perfect bu. Agar get bo'lganda would bo'ladi. Was so difficult for me, nevertheless I went back to the work with this assignment. Demak, men olgan vazifa zadacha deyapti, ancha qiyin edi men uchun. Shunga qaramasdan men ishga qaytib bordim. Bu qiyin vazifa bilan, demak qiyin bo'lgandan keyin bu yerda complicated degan so'z kerak bo'ladi. Xo'p. Grave degani ham ba'zan qiyin degan ma'noni beradi, lekin bu slishkim o'ta ravishda qiyin degan ma'noni beradi. Misol uchun ko'proq o'limga olib boruvchi, misol uchun grave illness desanglar, slishkim letalniy yoki ish qilib ma'no juda qiyin degan ma'noni beradi. Lekin mana bu sложный difficult ga tushadi. O'shaning complicated. Compound degan qo'shma degani. Heavy degan og'ir degan. Demak, Xo'p, men tekstga ham keldik. Demak, shaxmat bu o'yinlar qirol deb ataladi, deyapti. Demak, ancha vaqtdan beri bor. Odamlar bu o'yinni 500 yildan beri ko'proq vaqtda o'ynab keladi. Shaxmat asosan deyapti, older game from India. Demak, Hindistondagi bir bundan eskiroq bo'lgan bir o'yinga asoslangan. Asnovina deydi. The chess played bugungi kunda biz o'ynayotgan shaxmat bu Yevropadan kirib kelgan demoqchi. Ba'zi odamlar o'ylashadiki, shaxmat bu o'yindan ham ko'proq narsa. Ular o'ylaydiki, u bizni razum, ya'ni ongimizni kuchliroq qiladi. Xo'p, yaxshi shaxmat o'yinchilari o'zlarining miyalaridan foydalanishadi. Ular bemalol vaqt take time degan bemalol vaqtni uzoq vaqt mobaynida o'ynashadi. Ular o'ylash, demak, keyin nima bo'lishi haqida ham o'ylab ko'rishadi. Ya'ni aynan shaxmat o'ynayotgan paytda keyin yurish haqida. Ushbu mahoratlar juda ham foydali hayotda va shaxmatda deyapti. Shaxmat shunaqa bir miya uchun ajoyib bir mashg'ulot hisoblanadi. Siz har doim ham deyapti, ko'p o'ylashga ko'p vaqtingiz yo'q deyapti. Qachon shaxmat o'ynayotgan paytingizda shunaqa bir shaxmat turi bor ekan, qisqa vaqtda o'ynaladigan. Bu blitz chess deb atalar ekan. Ya'ni blitz chessda har bir o'yinchiga 10 minutdan vaqt beriladi, butun o'yin davomida. Sizning soatingiz deyapti, har bir yurishingiz davomida soat o'tib boradi. Vaqt deyapti. Qachonki bir marta yurganingizdan keyin haligi time clock soatni bosib qo'yasiz va bu sizning soatingizni to'xtatib qo'yadi. It also starts the other players va bu ikkinchi o'yinchini vaqti boshlanganini xabar beradi. Ya'ni siz bosib qo'yasiz, ikkinchi o'yinchining vaqti boshlanadi. Agar vaqtingiz tugab qolsa, yutqizasiz. Demak, blitz shaxmati deyapti, juda ham tez qadamli shaxmat hisoblanadi. Xo'p. Where does the game the chess based on come from? Demak, based on bo'lgandan keyin bugungi kunda today deymi, based on bo'lgandan keyin Indiyada shakllangan, eski o'yindan kelib chiqqan degan. Which is not a reason that chess a good workout for the mind according to the text. Demak, tekstga ko'ra razum uchun, demak, ong uchun, miya uchun deyapti. Yaxshi mashg'ulot, shaxmat yaxshi mashg'ulot emas degan narsaniga sabab bo'lmaydigan, not reason berishimiz kerak ekan. Demak, shaxmat miya uchun yaxshi mashg'ulot degan narsani sababi bo'lmaydigan javob topishimiz kerak. Good chess players think about what will happen next. Bu bo'ladi to'g'ri javob, chunki miyaga mashg'ulot. Good chess players take their time, bemalol o'ynashadi, to'g'ri. Good chess player take lot of risk, ko'p tavakkal qilishadi. Yo'q, miyasidan foydalanishadi. Mana bu javob bizda tekstimizda berilmagan, o'shani to'g'ri javob C bo'ladi. How long have people been playing chess? Qachon o'ynab keladi? Demak, bizda mana bu yerda yozib qo'ydik. Demak, 500 yildan ko'proq bo'lgandan keyin Hop, over 500 years bo'ladi. Hop, 82-savolimiz. How is blitz chess different from regular chess? Oddiy shaxmatdan blitz chess qanaqa farq qiladi? Demak, players only have 10 minutes to play. Faqat 10 minut vaqti bor. Each player has two kings. Ikkita qirol beriladi. Blindfold degani ko'z bog'lanadi degani noto'g'ri. Start from the random position degani tavakkal har xil pozitsiyadan boshlaydi, noto'g'ri. Bizga to'g'ri javob, demak, A javob bo'ladi. Farq shundaki, 10 minut vaqt beriladi. Demak, Milpa Alta bu 12 qishloqdan va shahardan iborat bo'lgan Janubiy Meksikadagi shahar hisoblanadi. Bu Milpa Altada shunaqa an'analar borki, juda ham muhim va ulardan bir mashhuri an'anaviy bu voqea bu
community meal demak jamoat ovqatlanishi ekan. Bu har yili Rojdestvoda sodir bo'ladi va Larixonta deb atalar ekan. Bu ovqatdan ham ko'ra ko'proq bayram festivalga o'xshaydi va bu yerda 60 mingta tamayl ya'ni ovqat turi va 15 mingta litr 15 ming litr issiq shokolad tortiladi va iste'mol qilinadi. Tamayellar deyapti odatda korn makkajo'xoridan qilinadi, kukuruzdan qilinadi. Bu bayram deyapti odatda taklif qilinadi odamlarga, kimki deyapti El Señorga demak chalmani El Señorga boradigan odamlarga taklif qilinadi, predlagat qilinadi. Bu 80 kilometr yo'l bosib keladi deb odamlar va bu juda muhim tadbir hisoblanadi ham diniy kalendarda mahalliy aholi uchun. Buni rejalashtirish va tashkillashtirish, tashkillashtirish butun yil davomida davom etadi. Har yili turli xil odamlarga beriladi bu ish, ya'ni job mahordoma degan ish bor ekan, uni tashkillashtiradigan odam har yili har xil odamga berilar ekan. Va bu degani mana shu ovqatni tashkillashtirish uchun responsible, ya'ni mas'uliyat javobgar hisoblanadi. U yerda kutib turadigan ro'yxat ham bor ekan bu imkoniyatni qo'lga kiritish uchun va bugungi dastlabki currently hozirdagi eng mashhur mana available degani bor bo'sh o'rni bu 2046-yilga to'g'ri keladi. Chunki mana shu paytgacha bo'lgan hamma joylar zayd ekan. 2046-yilda demak yangi odam nomzodni qo'ysa bo'ladi. Va bu yilning mahordomasi deyapti bu Virginia Meza Torres ekan va uning eri Fermila Jimenez ekan va bular ismini o'sha mahordoma bo'lish uchun 14 yil oldin qo'ygan ekan, ro'yxatga yozdirgan ekan. Demak, nima haqida bo'lgandan keyin albatta bu Meksikadagi an'analar haqida, bu farming, daily life va kunduz haqida emas. Larixonta demak har yili sodir bo'ladi, bir yilda bir marta, once a year bo'lyapti. Fortnite degani bu 2 hafta degani. Fortnite 2 hafta degani bu noto'g'ri. How do people get to El Señor de Chalma? Bu qanday yetib borib, bular peshkom yetib boradi, ya'ni peshkom yurishadi. On foot degani haligi nima deydi, basikom haligi peshkom borishadi odatda. Albatta walk degan so'z bor, mana bilsangiz agar. Mana walk demak mana bu peshkom degani. Basikom deyman, ish qilib peshkom borishadi. Xo'p, keyingisi tekstga ko'ra qaysi gap to'g'ri debdi. Not many people want to be mahordoma. Ko'pchilik odam xohlamaydi degan. Bu noto'g'ri. Chunki odamlar xohlagani uchun ham ochiqda turib tanlasa, navbatda. Torres has been demak 14 yildan beri mahordoma bo'lib keladi. Bu noto'g'ri bu. 14 yil oldin nomini yozdirgan, lekin hozir bo'ldi bu. It takes a week to agar bir hafta vaqt oladi tashkillashtirish yoki 1 yil vaqt oladi. Odamlar deyapti mahordoma bo'lish uchun uzoq kutishadi, to'g'ri javob D bo'ladi. Xo'p, keyingi tekstimiz. Biz hammamiz deyapti bir qancha jismoniy reaksiyani instinktiv bilan tug'ilganmiz va bu instinktiv degani biz avtomatik tarzda bajaradigan ish harakat va bular primitiv demak dastlabki ibtidoiy reflekslar deyiladi. Eng qiziqarli faktlardan biri shuki, bu narsa grasp reflex. Grasp reflex degani bu haligi mana bu qo'l bilan nimadir qisib mahkam ushlab olamiz, o'sha grasp deyiladi. Qo'l bilan nimadir mahkam qisib ushlasak, bu grasp deyiladi. O'sha refleks bor ekan. Agar siz misol uchun go'dakni, chaqaloqni mana bu kaftiga, ya'ni palmiga teginsangiz, demak uning barmoqlari mahkam o'sha tegingan narsani mahkam qisib oladi. Qachon tegingan paytda qisib oladi, mahkam ushlab oladi. Demak, go'dakning grip, ya'ni o'sha go'dakning demak haligi pajate sixvatkasi, ya'ni o'sha mahkam qisib olishi deyapti. Shunaqa kuchliki deyapti, agar birorta go'dak nimanidir arot degan arqonlik chilvir cho'p deydi, o'shani ikki qo'l bilan ushlasa deyapti, uni bemalol yerdan ko'tarib uzib olish mumkin. Ya'ni chaqaloqni mahkam ushlab turgan holda yerdan bemalol ko'tarib uzib olish mumkin deyapti. Ba'zi psixologlar o'ylashadiki, some psychologists think that bu albatta bu bizning evolyutsion o'tmishimizga borib taqaladi, o'tmishga borib taqaladi. Va qachonki biz o'sha paytda ya'ni daraxtlarda osilib yurgan paytimizda yoki mana bu oyimizni mo'yni haligi yunglariga yurgan paytda osilib yurgan paytlarimiz degan, bu endi bu haligi maymunni odamni maymundan tarqagan degan gapga o'xshayapti, ya'ni maymun bo'lgan va ularni yunglariga osilib yurgan paytimiz degan demoqchi. Bo'lsin bular. Refleks demak g'oyib bo'ladi taxminan 6 oy bo'lgan paytimizda debdi, 6 months of age. Xo'p, tekstga ko'ra endi tekstdan tushunishimiz mumkinki, ishda primitive reflex bu nima bu? I concentrated in the palm of baby's hand. Demak, chaqaloqning qo'li kaftiga asosan e'tibor qaratiladi debdi. Are things which we do automatically from the time we are born. Tug'ilganimizdan boshlab
avtomatik tarzda bajaradigan narsalarimiz debdi. To'g'ri, mana shu bo'ladi. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Mana automatically which are called, demak mana to'lganimizdan boshlab primitive reflex deyiladi. Mana shu tepada olingan savol, birinchi savol albatta. While lifting, demak chaqaloqni yerdan ko'tarish noto'g'ri, ba'zan 6 oydan keyin yo'qoladi. Bu ham noto'g'ri. 6 oydan keyin nima yo'qoladi? 6 oydan keyin haligi refleksni o'zi yo'qoladi. Primitive reflex u tepada berilgan. Primitive reflex yo'qoladi degani emas u. Primitive degan dastlabki degan bu. Tekstdan shu narsa ma'lumki, что nima ekan? Some human babies are good at hanging on a tree branch in a current time. Bugungi kunda debdi ba'zi chaqaloqlar daraxtda osilib turishda juda ham zo'r ekanlar. Only people living in primitive conditions have reflex. Faqatgina o'tmishda primitive davrda yashagan odamlarda refleks bo'lgan ekan. Until 6 months of age, babies think their mothers have pure. Bu 6 oygacha bo'lgan chaqaloqlar o'ylashar ekanki, demak oylarni ustida yunglari bor ekan deb. Very young babies are sometimes stronger than we might think. Demak, juda yosh go'daklar ba'zan biz o'ylaganimizdan ham kuchliroq ekan. Demak, to'g'ri javob mana bu bo'ladi. Bemalol shohga osilgan payt ko'tarib olsa bo'ladi degan javob bor edi. Endi qolgani to'g'ri kelmaydi. Xo'p, rod degan so'zning ma'nosi, rod degan so'z, for degan mo'yni yung degani, stick degan tayoq degani, metal emas, daraxt shoxi demak, stick degan tayoq degan ma'noni beradi. Cho'p yoki tayoq arqon deyiladi. 90-savol. Demak, incorrect, noto'g'ri gapni topishimiz kerak. Some primitive reflex are probably associated with our evolution past. Demak, bizning ba'zi primitive reflekslarimiz deyapti. Bizning o'tmishimiz bilan borib taqaladi. Bu to'g'ri. Biz noto'g'risini topishimiz kerak. Ba'zi bizning jismoniy, ya'ni fizik reaksiyalarimiz inborn, tug'ma bo'ladi. Bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin, ko'ramiz hozir. Some people maintain the grasp reflex until they are old age. Ba'zi odamlar debdi, grasp refleksni qarigungacha davom etadi. Bu noto'g'ri. 6 oydan keyin yo'qolib ketadigan gap bor edi. Mana bu noto'g'ri. Grasp reflex can be triggered by touching the baby's palm. Demak, grasp reflex ishga tushishi mumkin qachonki o'sha go'dakni kaftiga nimadir tekkizgan paytimiz ishlab ketadi. Bu to'g'ri. Noto'g'ri gap mana bu edi. Menimcha tushunarli bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.